Bilmadim, nima signal chalyapsan? Nima signal chalyapsan? E, san nima baqiryapsan? San nima baqiryapsan? Hozir yomon ishkal bo'ladi, lekin qarab turda. San nima signal chalyapsan? San nimaga baqir? Nimaga qarab urishadimi o'zi bular? Bilmayman, lekin bu jingal aka tilini bermayapti-da. Yo, san nima baqiryapsan? Yo, san nima signal chalyapsan? To'xta, adashib ketdik. Hozir 1 minut, telefon. Ha, xotin. Dadasi, qattasiz, tug'ib qo'yaman. Ha, bo'pti, tug'aver, man разбор daman, keyin gaplashamiz. Ha, aytgancha, san nima signal chalyapsan? Yo, san nima baqiryapsan deyapman. E, bular bugun urushmaydi. Ketdik, ketdik. Nima signal chalyapsan? San o'zing nima menga baqiryapsan? Hozir 1 minut. Ha, xotin. Dadasi, kelmaysizmi? O'g'lingiz уже maktabga chiqdi. Xotin, man разбор daman. To'yiga boraman, xudo xolasa. Nima signal chalyapsan? Voy! Nima u signal chalyapti? Ha, san nima unga baqiryapsan? Ha, sanga baqiramanmi faqat?